Bu uning qabri. Amakim qanday o'lganlar? Uni men o'ldirganman. Ha? Nega bunday qilgansiz? Nafrat meni ko'r qilgan va men haqiqatni ko'rmaganman. Meni akam klanimizni butunlay yo'q qilib tashlagan. Klanimiz tarixida shuncha qon va nafrat bor ekan. Nimalar qilib qo'ydingiz, akajon? Nega? Nega siz bunday qildingiz? Dunyoni o'z soyang ichida himoya qil.